Shahram G'iyosov navbatdagi jangi oldidan fikrlarini bildirdi. Xabaringiz bor, 24 avgust kuni Toshkent vaqti bilan 25 avgust tongida professional bokschimiz Shahram G'iyosov Meksikada navbatdagi jangini o'tkazadi. Mazkur bahsda ham yurtimizga sobiq jahon chempioni kolumbiyalik Darlis Peris raqiblik qiladi. Ushbu jang oldidan Shahram G'iyosov o'z fikrlarini bildirib o'tdi. 9-chi jangimga bir hafta qoldi. Nasib qilsa chorshanba kuni murabbiy va menejerlarimiz bilan Meksikaga jo'nab ketyapmiz. Ayni vaqtda translyatsiya masalasida ish olib borilmoqda. Yaqin orada bu borada yangiliklar bo'ladi. Tayyorgarlik juda yaxshi o'tdi. Sparringlar bo'ldi. Mehnatni oxirigacha qildik. Endi xudo xohlasa ushbu mehnatni rohatini ko'ramiz. G'alaba qozonib, O'zbekistonimiz bayrog'ini ko'taramiz. Bu himoya jangim bo'ladi. 10 raundga mo'ljallangan. Raqibim juda kuchli bokschi. 2 karra jahon chempioni, olimpiada ishtirokchisi. Jang qiziq bo'lishi kutilmoqda. Nasib qilsa duo qilib tursangiz, yurtimizga g'alaba bilan boraman dedi Shahram G'iyosov. Vodiy derbisidan keyin Andijondagi stadionda tartibsizlik yuzaga keldi. Sog'lom avlod stadionida bo'lib o'tgan Vodiy derbisi doimgidek qiziqarli voqealarga boy bo'ldi. Superliganing 17-chi turi doirasidagi uchrashuv o'yin sifati jihatdan yuqori saviyada bo'ldi deya ayta olmaymiz. Har ikki jamoa ham nursiz o'yin namoyish qildi. O'yinning 52-chi daqiqasida Aziz Turg'unboyev jarima nuqtasidan gol urib, navbahorga 3 ochko va jamoasi muxlislariga bir olam quvonch baxsh etgach, stadion tribunalarda biroz tartibsiz holat yuzaga keldi. Namanganlik muxlislarning tribunalardagi raqslari Andijon jamoasi ishqibozlarining ehtiroslarini jumbushga keltirdi. Natijada mehmon muxlislar stadionga ham tushib ketishdi. Ular o'zlariga tribunaning orqa tomonidan tosh otilayotganini aytishgan. Andijon ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tartibsizlikni o'z vaqtida bartaraf etdi. Hech kim jarohat olmadi. Namanganlik muxlislardan iborat mashinalar kolonnasi viloyat chegarasigacha kuzatib qo'yilganligi aytilmoqda.